har qanday bir millatning mavjud bo'lib turishidagi asosliq omillarning ichida ma'arifning roli alohida o'rin tutadi. Agar bir millat o'ziga xos bo'lgan milliy ma'arifini o'z mavjudligi uchun xizmat qildira olmasa, u holda ma'arifdan ayrilgan u millatga shu davr realligi ochiq qismatlar va qon yoshlik hayotning tragediyalik fojialari bilan muomala qiladiganligi har kim rad qila olmaydigan haqiqat. Ma'arifsiz hech qanday bir millat yoki shaxs raqobatga to'lgan hayot qaynamlarida o'zib chiqa olgan emas. O'z mas'uliyatini tunib yetgan bir millatning ma'arif qurilmasi shu millatning mayli cho'ng, mayli kichik har bir a'zosiga o'z navbatida ta'sir ko'rsatadi. Bo'libmi, yosh o'smirlarga nisbatan to'g'ri bo'lgan aqida, dunyo qarash va o'z kimligini tunish jihatlarida yetakchilik rol olib, u millatning tarix sahnasida sharaf bilan qad ko'tarib turishiga asos soladi. Bu nuqtadan Sharq Turkistondagi milliy va diniy ma'arifga nazar soldigan bo'lsak, bu sohada Xitoy tajovuzchilarining oz bo'lmagan ziyonkashliklarini bayqaymiz. Vatan ichida qo'sh til ma'arifi nomida Uyg'ur avlodlarini bir butun assimilyatsiya qilish uchun milliy ma'arifga hujum qilib, Sharq Turkiston ma'arif sohasidan o'z milliy ma'arifimizning ta'sir va iznolarini butunlay siqib chiqardi. Buning bilan o'z milliy ma'arifidan ayrilgan Uyg'ur jamiyati vatan sirtida bo'lsa-mu o'z mavjudligini saqlab qolish uchun yangicha bo'lgan islohot qadami bilan o'ziga yuzlanadigan bir jamiyat yoki ma'arifning maydonga kelishini taqozo qildi. Bizning bu bir butun zaminimizni beshvoqonlikdan iborat bu jinoyat emasmi? Bizning izzatimiz va sharafimiz, g'ururimiz, nomusimiz bo'lgan qiz yigitlarimizni uchun ko'ylak achirib ketish bu jinoyat emasmi? İllaki aç qilish, yalang'och qilish bo'lishmi? İşğalchi Xitoy kommunistlari vatanimiz Sharq Turkistonni ishg'ol qilib olgan 1949-yildan hozirgacha xalqimizni bosh ko'targizmay, xilma-xil zulmlar bilan bostirib kelyotdi. Bu jarayonda tajovuzchi Xitoy tarafidan nurg'un o'limlarimiz, ziyolilarimiz, qalbi o'yg'oq begunoh yoshlarimiz rahimsizlarcha o'ldirildi va yoki turmalarga qamaldi. Qimmatli tarixiy asarlarimiz ko'ydirildi. Bebaho madaniyatlarimiz yo'q qilindi. Nurg'unlagan masjid va madrasalarimiz chiqib buzib etildi. Majburiy planliq tug'ut siyosati yurgizib, dunyoga texi ko'z ochmagan millionlarcha begunoh bovoqlarimiz onasining qornida o'ldirib yo'q qilindi va yo'q qilinayotdi. Nurg'unlagan oqqon Xitoy ko'chmanlari Sharq Turkistondan iborat bu munbat tuproqqa yo'tkab yerlashtirilib, bu zaminning asli egalari bo'lgan Uyg'urlarning nupus sonini oz qilib ko'rsatishga tirishish bilan birga xalqimizning mol-mulki, yer, zamin, uy makonlari tortib olinib, bu yerdagi iqtisod va iqtisodiy manbalar egallab olindi. Demak, Sharq Turkiston zaminidagi reallik shuki,
xalqning siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy va milliy haq-huquqlari, madaniyat an'analari, shundaqla aqida, tarixlari intayin ig'ir darajada tajovuz va dafsanda qilinishlarga uchrab keldi. İşğalçı Xitoy xalqimiz ustidan yurgizib kelayotgan har xil usullar bilan assimilyatsiya qilish va millat sifatida yo'q qilishdan iborat bu razil siyosatini uzluksiz davomlashtirib, kundan kunga avj elayotgan bu siyosatning rahimsizlarcha ish faoliyatlarini bu zaminda bir minutni to'xtatib baqqani yo'q. Mana shunday jiddiy bir vaziyatda vatan xalqimizning ozodligi, diniy erkinligimizni qo'lga keltirish, milliy kimligimizni qo'g'dash, milliy ma'arifimiz bo'yicha o'quv-o'qitish elib berish, milliy madaniyat va urf-odatlarimizni saqlab qolish, tariximizda shonliq izlarni qoldirgan musulmon ajdodlarimizga varislik qilgan asosda uyushib, ittifoqlashib, hamkorlik va birlashishni ishga oshirib, bu yo'lda to'xtovsiz xizmat qilishdan iborat bu muhim vazifa o'zini Sharq Turkistonlik deb qaraydigan har bir insonning bosh tortib bo'lmaydigan diniy, milliy, iymoniy va vijdoniy majburiyati bo'lib qoldi. Shu sababdan xalqning kutayotgan taqozzoligiga javob berish, shundaqla har soha va shaxs jam bo'lib, bu majburiyatni birlikda ado qilish uchun Sharq Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati 2006-yili 5-oyning 24-kuni Turkiyaning Istanbul shahrida Sharq Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati nomida Türkiye hükümetinin tasdiqlashi bilan qonunliq holda rasmiy qurildi. Cemiyetimizning navbatda qilayotgan xizmat va faoliyatlari. Birinchi, yoshlarning bilim saviyasini oshirish, kelgusi avlodlarning yaramliq odam bo'lib yetilishi uchun o'quv-o'qitish va ta'lim-tarbiya xizmati elib berish. O'quvchilarga qulaylik o'qish sharoiti hozirlash. Ikkinchi, xalqimizning vatan millatga bo'lgan tonishi va ong saviyasini o'stirish. To'g'ri bo'lgan dunyo ko'z qarashini cho'nqurlashtirish uchun da'vat tashviqot xizmati elib berish. Uchinchi, muhojiratda yashayotgan qarindoshlarimiz orasida birlik ittifoqlik ruhini barpo qilish va uni kuchaytiradigan xizmat faoliyatlarini elib berish. To'rtinchi, xalqimizning diniy e'tiqod, milliy ma'arif, til, madaniyat va urf-odatlarini saqlab qolish va qo'g'dash uchun kurash qilish. Beshinchi, xalqimizni to'g'ri fikr, islomiy ko'z qarash bilan yetaklash, haqqoniyatga undash, zulmga qarshi turish, ozodlikqa kurashga chaqiriq qilish. 6. Tashviqotni kuchaytirib, kitob, jurnal, unsin materiallarni tayyorlab nashr qilib tarqatish. Internet, tor, radio, televiziyasidan iborat tashviqot vositalari orqali vatan xalqimizga aloqador to'g'ri uchur va xabarlarni vaqtida yetkazib, xalqimizni to'g'ri holatda haqqoniyatga yuzlantirish uchun xizmat qilish. 7. Asoratda qolgan Sharq Turkiston xalqini zulmdan qutuldirish yo'lida islom dinining ruhiga uyg'un holda vatanning amaliy shart-sharoiti va vaziyatiga qarab faoliyat elib berish. Sharq Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati o'ziga nishon qilgan g'oya maqsadlar yo'lida yuqorida tilga ilib o'tilgan nuqtalar bo'yicha jonli xizmat qilib kelmoqda. Sharq Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati 2006-yili qurilgandan buyon 10 yildan buyon uzluksiz to'xtamay aktiv xizmat faoliyat bilan shug'ullanib keldi. Bu jarayonda xizmat doiralari mos holda kengaydi. Jamiyatning sho'ba va bo'limlari İstanbulning Zaytinburnu, Küçükçekmece, Aqsaray qatorliq rayonlarda sho'ba va bo'limlari ochilgan bo'lib, bu sho'balarda qarallik uchrashuv yig'inlari o'tkazilib turish bilan birga xalq bilan aloqa bog'lash, ijtimoiy yordam xizmatlari va shundaqla har xil mazmunlarda darslar o'rinlashtirilib kelyotdi. Undan boshqa yana har qaysi sho'balarda ayollar bo'limlari qurildi. Jamiyatning ma'arif, ta'lim-tarbiya bo'limi, tashqi munosabat va siyosiy xizmat bo'limi, iqtisod va moliya bo'limi, ijtimoiy yordam xizmat bo'limi, tashviqot va tadqiqot bo'limi va nashriyat bo'limi qatorliq bo'limlar qurilgan bo'lib, bu bo'limlar o'z sohasi bo'yicha ayrim-ayrim xizmat qilib kelmoqda. Jamiyatning chapidagi markaz Zaytinburnu, Küçükçekmece, Safoko'yda va Oqsarayda o'z oldiga mustaqil xizmat o'rinlari mavjud bo'lib, bu o'rinlardan foydalanib har soha va har xil turlarda xizmat qilib kelyotdi. Cemiyetimizning ma'arif, ta'lim-tarbiya bo'limi bo'lsa, har qaysi universitetlarda o'qiydigan o'quvchilarga o'qish rasxoti, to'ralg'u o'rin, maktabga o'rinlashtirish qatorliq o'quvchilarga kerakli bo'lgan o'qish sharoitlarini yaratib berishdek xizmatlarni qilib kelmoqda.
Uningdan boshqa yana Zaytinburnu, Küçükçekmece, Aqsaray qatorliq 3 o'rinda ona til va Qur'on o'rganish yasli sinflarini ochib, İstanbulda yaşayotgan Uyg'urlarning 4 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan oraliqdagi farzandlarini tarbiyalab kelmoqda. Hozir bu yaslilarda 300 dan ortiq farzandlarimiz ta'lim olyapti. Xizmat nishoni va g'oyalari ichida Sharq Turkistonlik muhojir qarindoshlarga moddiy va ma'naviy jihatdan yordam qo'lini sunishni izchil davom qilib kelayotgan bo'lib, bu jihatda har turli yordamga ehtiyoji bo'lgan kishilar sonining eshiga qarata qo'lidan kelishicha, imkoniyatining yor berishicha har turli yordamda bo'lish ishlarini izchil davom qilib keldi va kelmoqda. Bu yilgi Ramazon oyida qilingan turli yordamlardan boshqa maxsus Ma'arif jamiyatining ijtimoiy yordam xizmatlar bo'limidan yetim bola, tul, muhtojlarga tarqatilgan naq iqtisodiy yordam puli savdo-sotiq do'konlardan setib olish kartasi bo'lib, jami 40 ming turk lirasiga yetdi. Allohning marhamati bilan yetim, tul va muhtojlarga tarqatilgan bu moddiy yordamlar ularga ko'rsatilgan g'amxo'rlik, yaqin aloqa munosabatlar, oilalargacha elib berilgan ziyorat va yo'qlashlar ularning ko'ngillarini yo'ritdi. Tashviqot va tadqiqot bo'limi. Tashviqot va tadqiqot eng muhim xizmat sohalaridan biri hisoblandi. Sharq Turkistonning tarixi, madaniyati, siyosiy, iqtisodiy, huquqiy, ijtimoiy sohalarda duch kelayotgan masalalarga aloqador ilmiy tadqiqot va tekshirish olib berib, analiz qilish, muzokara va bas munozara qilish usullari bilan Uyg'urlar duch kelayotgan masalalarni dalil paketli holatda oydinlashtirib, uchur to'plab, tashviqot va axborot sohasi orqali ilmiy usul bilan o'ttirg'a qo'yib, Sharq Turkiston xalqining ovozini dunyoga anglatish bilan birga Sharq Turkiston xalqini to'g'ri bo'lgan uchur bilan ta'minlash orqali umumiy birlikni ishga oshirish va g'oyaga yetish uchun xizmat qilmoqda. Tashviqot va tadqiqot xalq ommasining ijtimoiy hayotiga bevosita ta'sir ko'rsatadigan muhim omil. Dunyo taraqqiy qilgan bugungi kundagi insonlar dunyoda yuz berayotgan voqealar va yangi o'zgarishlardan axborot vositalari orqali shu hamon xabar topadi. Har kuni, har soat tugudak tadqiqot va natijalar, uchur va xabarlar, voqea va mulohizlarning hammasi radio, televiziya, gazet, jurnal, shundaqla internet qatorliq axborot vositalari orqali insonlarga taqdim qilinadi. İnsanlarni yangi natija va uchurlar bilan ta'minlab, ma'naviy boyligini beyitadi. Fikr qarashlarda yangicha tushuncha paydo qiladi. Shunga tashviqot va tadqiqot davlatning yoki har qanday bir xalqning ijtimoiy hayotiga ijobiy yoki salbiy ta'sir ko'rsatishda muhim rol o'ynaydi. Jamiyatimizning tashviqot va tadqiqot bo'limi Istiqlol Tor radio televiziyasi orqali ham radio va televiziya ham xabar sahifasi bo'lib 3 tur bo'yicha xizmat qilib kelyapti. Uningdan boshqa yana jamiyatning rasmiy tor sahifasi orqali bu sohada bir qancha tilda xizmat qilib kelmoqda. Tarjima va nashriyat bo'limi. Jamiyatimizning Sutuq Bug'roxon Ma'arif nashriyati nomi bilan qurilgan tarjima va nashriyat bo'limi bor bo'lib, hozirgacha 30 parchadan ortiq kitob nashr qildi. Buningdan keyin xalqimiz eng ehtiyojli deb qaralgan diniy kitoblarni tarjima qilish va nashrga tayyorlash uchun xizmat qilyapti. Jamiyat a'zo bo'lgan xalqaro tashkilotlar. Sharq Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati hozir markaziy Istanbulga joylashgan xalqaro islom dunyosi ijtimoiy tashkilotlar birligi, Turkiya Xolisona birlashma fondi, Turkiya ommaviy hamkorlik tashkiloti va Hur Sharq Turkiston munbiri qatorliq xalqaro tashkilotlarning rasmiy a'zosi bo'lib, u tashkilotlar bilan xizmat va faoliyatlarda yaqindan hamkorlashib kelmoqda. Sharq Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati 2006-yili qurilgandan buyon nurg'un qiyinchiliklarni yengib 10 yillik uzun musofani besib, bugungi kunda cho'ng bir tashkilot bo'lib o'ttirg'a chiqdi. Jamiyat ma'arif jamoatini barpo qilib, Turkiya va dunyoda Sharq Turkistonga vakillik qiladigan muhim tashkilotlardan biriga aylandi. Bularning hammasi butun sabdoshlarning ixlos va samimiylik bilan moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlashi,
dadil hamkorlashishi orqasida o'ttirg'a chiqqan natijalar albatta. Jamiyat mana shundaq dadil qadamlar bilan yangi bosqichlarga qadam qo'yib kelmoqda. Bundan keyingi xizmat va faoliyat to'g'risida yangi planlarni tuzib, amaliylashtirish uchun tirishmoqda. Bu jarayonda xizmatlarni o'rtaq qilish, o'zaro hamkorlashish, mo'rini mo'riga tirab qo'l tutishib menish, jamoat bo'lib yashash yanada ko'pchilik qarindoshlarning o'rtaq majburiyati. Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyati xalqimizni birlik bo'lishga, bir safda mengishga, dunyo va oxiratning baxt saodati uchun o'rtaq kurash qilishga chaqiriq qiladi.